kimyoviy muvozanat qirq yettinchi test x modda demak ikki molekula y moddaga parchalanadi reaksiya tenglamasi bo'yicha to'g'ri reaksiyaning tezlik konstantasi k bir nol butun nol to'rt bir taqsim sekund va teskari reaksiyani tezlik konstantasi demak nol bir litr taqsim nol ko'paytirilgan sekund muvozanat holatdagi sistemada 0,1 mol taqsim litr k modda bo'lsa uning dastlabki miqdorini molda aniqlang Hajm 4 litr demak muvozanat holatda muvozanat holatda sistemada 0,1 mol x modda bor ekan n a d m dastlabki konsentratsiya so'ralyapti 1 2. demak nazariy bo'yicha 1 mol X moddadan 2 mol Y modda hosil bo'ladi muvozanatda 0,1 mol taqsim litr konsentratsiya bor X moddadan a y modda dastlab ya y moddadan esa x noma'lum demak ushbu moddani muvozanat demak holatda ekanligini bilamiz ya'ni muvozanat holatda ikkita to'g'ri va teskari reaksiyani tezligi teng bo'ladi to'g'ri reaksiyani tezligi nimaga teng k 1 ko'paytirilgan X moddani konsentratsiyasiga teskari reaksiyani tezligi k 2 ko'paytirilgan demak y moddani konsentratsiyasi kvadratiga teng endi ushbu ikkala tezlik tengligidan foydalanib ikkalasini tenglashtiramiz k 1 ko'paytirilgan x moddani konsentratsiyasi teng k 2 ko'paytirilgan y moddani demak konsentratsiyasi kvadrati muvozanat holatda ushbu tezliklar teng bo'lishi kerak muvozanat holatda konsentratsiya bor nol bir moddaniki k 1 bor demak bizga 0.04 0.04 ko'paytirilgan x moddani konsentratsiyasi 0.1 barobar k 2 berilgan demak 0.1 k 2 buni ko'paytirishim kerak y moddani konsentratsiyasi kvadratiga ya'ni x kvadratga x kvadratga endi bu yerda 0.1 bu tomonga bo'lish bo'lib o'tsa mana bu 0.1 bilan qisqaradi va 0.04 qoladi 0,04 butun nol to'rt barobar k kvadratga ks barobar nol ikkiga yildizga bolsam agar ikkalasini ham o'shanda x barobar nol chiqadi x nol ikkiga teng degani dastlab bu moddadan bo'lmagan reaksiya natijasida 0,2 ikki mol hosil bo'lgan va 0,1 mol modda reaksiyaga kirishgan bo'lish kerak x modda demak 0,1 mol reaksiya kirshib nol bir mol muvozanatda qolish uchun dastlab o'zidan 0,2 mol bo'lishi kerak 0,2 mol taqsim litr ya'ni bu konsentratsiyada endi bizga so'ralyapti x modda dastlabki miqdorini molda aniqlang konsentratsiyasi dastlabki 0,2, demak, 4 ga ko'paytirsam dastlabki moli 0,8 bo'ladi 0,8 mol bu b variant